İslam'daki birinci muhabbet idi. Dadası beni yaxşı görürsün mü deydi. Dese ne deyiştiyen bilmiyorsunuz. Etti ki dünyanın özü matah, lakin bu matahda en yaxşısı salih hayal. Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Moskva, Ryazan shaharlaridan Qozog'istonga kirdi chiqdi xizmatlarimizni taklif qilamiz. Reyslar har kuni kechki soat 8 dan mavjud. 1,5 kun ichida borib qaytiladi. Hujjatlarida muammosi borlarga ham yordam beriladi. 8 yillik tajriba va 10 dan ortiq inomarkalar sizning xizmatingizda. Quyidagi raqamlarga WhatsApp, Telegram orqali bog'lanishingiz mumkin. Biz sizlarni kutamiz. Anas roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Avvalu hubbin kana fil islami hubbun nabiy sallallohu alayhi va sallam li Aisha roziyallohu anha. Anas roziyallohu anhu aytadi. Muhammad alayhisalomning Oisha roziyallohu anhaga bo'lgan muhabbati islomdagi birinchi muhabbat edi. Birodalar, bir kishi, musulmon kishi ayolini yaxshi ko'rishligi, unga rahim qilishi, unga muhabbatli bo'lishi Allohning manhajini ro'yobga oshirayotganligini belgisi. Qarab tursangiz, ayol kishini Alloh taolo latofatli, nozik qilib yaratdi. Mana shu latofatli, nozik bo'lgan, zaifa bo'lgan ayolni yaxshi ko'rishligimizni xohladi Alloh taolo. Dadasi meni yaxshi ko'rasizmi deydi. Desa nima deyishni ham bilmaysiz. Aytdi-ku, dunyoning o'zi matoh, lekin bu matohda eng yaxshisi solih ayol. Agar er-xotin o'rtasida bo'layotgan bu muhabbat pokiza iymon aloqalari ustiga qurilgan bo'lsa va mana shu oila paydo bo'lsa, solih farzandlar dunyoga kelsa, Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan narsa bo'ladi bu. Uylaninglar, ko'payinglar, zero qiyomat kunida men sizlarni ko'pliginglar bilan faxrlanaman degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Er xotin o'rtasidagi muhabbat, mehr qanchalik kuchli bo'lsa, Alloh taolo shu ikkalasidan shunchalik rozi bo'ladi. Sahobalardan birini o'g'li vafot etdi. Abkir o'rab qo'ydi, eri kechki payt ishdan keldi. Eriga aytmadi. Chunki erini dilini og'ritishni xohlamadi bu musibatli xabar bilan. O'g'lini o'rab qo'ydi. Eri keldi. O'g'ling qalay dedi, tinchib qoldi dedi. Haqiqatan tinchib qo'ygan edi. So'ngra o'zini ziynatlab eriga ro'bora bo'ldi. Ular birga bo'lishdi. Tong yotganda eriga qarab turib bu sahobiy ayol, "Ey Abu Talha, agar qo'shnimiz sizga bir narsani omonatga berib, keyin qaytarib bering desa, g'azabingiz keladimi?" dedi. Eri, "Yo'q" dedi. "Unday bo'lsa Alloh taolo bizga ham shunday ish qildi" dedi. "O'g'limizni omonat qilib bergan edi, endi qaytarib oldi" dedi. Sabrni qarang. Sabrni qarang. Erini kelgan paytda diliga bir og'ir botadigan gapni gapirmasdan sharoitni bir yumshatib, yo'lini qilib tushuntirganligini qarang. Eriga bo'lgan muhabbatni, eriga bo'lgan sadoqatni, vafoni qarang. Abu Talha roziyallohu anhu bu xabarni borib payg'ambarimizga aytdi. Ya Rasululloh, mana bunday ish bo'ldi. Ayolim mana bunday ish qildi menga nisbatan deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barakallohu lakuma fi laylatikuma. Alloh sizlarning bu kechangizni sizlarga barakotli qildi dedi. Alloh taqdiriga rozi bo'ldi. Eriga bo'lgan munosabatni ko'ring. Mana shu kechada Alloh taolo bir farzandni taqdir qildi bularga. Bu farzand dunyoga keldi. Shu farzanddan 10 ta farzand tug'ildi. 10 tasi hafızı Kur'an bo'lib yetişti. Çünkü bunlar bir-biriga bo'lgan aloqasi Allah'ını, imanını takozosi bilan bo'lgan aloqa edi. Bir-birini Allah için yaxshi ko'rishar edi. Toza imoniy oila edi. Mukofotni qarang birodarlar. Alloh taolo insonni tabiatiga g'arizalarni joylab qo'ygan. İnsanını tabiatida bir narsalarni talab qilishlik bor. Masalan, shirin taom yeyishlik, huzur, halovat,
rohat, farog'at. Insonda tabiatida nima talab bo'lsa, shu talabni halol yo'l bilan qondirish yo'lini ko'rsatib qo'ygan. Mana shu talabni harom yo'l bilan qondirolgan yo'l ham bor. Katta jamiyani ustozlardan biri 40 yilmi, 30 yilmi ishlab, endi pensiyaga chiqadigan payti keldi. Haligi ustoz haqida shogirdlari, ana shu jamiyani jamoati juda ko'p yaxshi so'zlar gapirishdi. Xayrlashuv so'zlarini eshitdi, o'zi haqida yaxshi bir so'zlarni eshitdi. So'ngra mana shu yig'inni oxirida mana shu qari ustoz o'rnidan turib aytdiki, kimnidir yaxshi ko'rishga o'zida ehtiyojni sezmagan hamda boshqalarni ham uni yaxshi ko'rishlariga ehtiyojni sezmagan kishi odam bolasi emas. Ya'ni odam bolasi bo'lsang, kimidir yaxshi ko'rishlikka ichingda bir ehtiyoj bo'lish kerak, kimadir yaxshi ko'rishing kerak. Va kimdir seni yaxshi ko'rishligini xohlashing kerak. Agar mana shu ikkala narsa senda bo'lmasa, sen odam bolasi emassan dedi. Biz kimidir yaxshi ko'rishimiz kerak va kimlardir bizni yaxshi ko'rishini xohlashimiz kerak. Biz nimani yaxshi ko'ramiz birodarlar? Ayollarimizni yaxshi ko'ramiz, molimizni yaxshi ko'ramiz, farzandlarimizni, amallarimizni. Lekin eng katta yaxshi ko'rayotgan narsamiz nima? Alloh. Muhabbatning eng oliy ko'rinishi nima biz uchun? Alloh taoloning diydori, Alloh taoloning roziligi. Bu shunday bir muhabbatki, Allohga bo'lgan muhabbat. Bu tugab qolmaydi. Boshqa har qanday narsaga muhabbat qo'ying, tugaydi u narsa muhabbat. Odamni yaxshi ko'rsangiz, odam o'ladi. Ammo Allohga bo'lgan muhabbat, birodarlar, o'lganimizda yerda tayda biz bilan birga bo'ladi. Qiyomat kunida biz bilan birga bo'ladi. Jannatga siz bilan biz olib kiradigan muhabbat bo'ladi. Mana qanaqa muhabbatga intilish kerak. Hikmat. Haromning ustiga qurilgan muhabbat ozayishga qarab yuradi. Iymon ustiga qurilgan muhabbat o'sishlik tomonga qarab yuradi. Ibn Abbos roziyallohu anhu Oyisha onamizga shunday degan edi kunlarning birida. Kunti ahabban nisa'in nabiy sallallohu alayhi vasallam ilay. Va lam yakun rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuhibbu illa toyiban. Ibn Abbos. Abbos ibn Abdul Muttolibning o'g'li. Bu ummatning eng bilimli kishisi. Rasululloh o'tib ketganidan keyin Oyisha onamizning oldiga kelib aytayaptiki, siz nabiy sallallohu alayhi vasallamning eng sevimli ayoli edingiz. Rasulullah faqat pokiza narsani yaxshi ko'rardi dedi. Sizni yaxshi ko'rdimi? Demak, siz pokiza edingiz. Nimani yaxshi ko'rishlik payg'ambarimizga to'g'ri keladi? Pokiza narsani. Endi payg'ambarimiz bu ayolini faqat go'zalligi uchun yaxshi ko'rdimi? Nimasi uchun yaxshi ko'rdi? Kamoli uchun, ilmi uchun, xulqi uchun, Allohga bo'lgan muhabbati uchun. Mana shu narsasini yaxshi ko'rishlik ayol kishidagi payg'ambarimizga yarashadi. Biz ukalar birovga uylanmoqchi bo'lsak, nimasini yaxshi ko'rib uylanyapmiz? Bir qarab qo'yinglar. Husnunimi, otasinimi, nasl-nasabinimi yoki dininimi? Agar biz bir qizga uni dini uchun, xulqi uchun, axloqi uchun, e'tiqodi uchun yaxshi ko'rib uylansak, inshaalloh bu muhabbat, birodarlar, o'lgunimizcha biz bilan yonimizda turadi. Ibn Abbos davom etadi Oyisha onamizga gapirib turib. Safarda sizning munchog'ingiz yo'qolib qoldi. Payg'ambarimiz safarlarda biriga oshonamiz bilan chiqqanida, bir joyga o'tirishganida munchog'i tushib qoladi. Shu munchog'ini Rasululloh istaydi, sahobalar istaydi, namoz vaqti o'tib ketib qoladi, suv yo'q. Shunda Alloh taolo fatayam mamu soidan toyiba. Suv topolmasangiz, pokiza tuproq bilan tayammum qiling dedi. Bu Oyisha onamizning barakotidan bo'ldi. Oyisha onamizga mana shu munchog'ini yo'qolishligi ummat uchun yengillik bo'lgan tayammum degan ruxsatni berdi. Sizning sababingizdan, barakatingiz sababli musulmonlarga yengillik, tayammumga izn berildi dedi. Yetti osmon ustidan sizni pok ekanligingiz haqida Qur'onda oyatlar nozil bo'ldi. Masjidlarda Qur'on o'qilarkan siz haqingizda tushgan oyatlar kechayu kunduz qiyomatgacha tilovat qilinadi dedi. Oyisha onamizning fazilatlarini gapirib ketdi. Muhtab ketdi. Shunda Oyisha onamiz ya Ibn Abbas da'ni minka. Ya Ibn Abbas bo'ldi qiling dedi. Bo'ldi qiling. Fa vallohi lavadittu anni kuntu nasiyan mansiya. Ey Ibn Abbas, qo'ying bu so'zlarni. Bas qiling. Siz meni maqtashingizdan butunlay unutilib ketilishini xohlab qoldim dedi.
Yani muhlis adam adamlarda maktabını kütmeydi. Muhlis adam kıyan işini köz köz kımıydı. Köz köz kımıydı. Muhlis adam kıyan savablı işini bekitedi. Hatta ayıp işini bekitken de kaldı. Çünkü savabını kemik kalışırken haklamıydı. Muhlis kişini kalbiye adamlarda maktabı sığmıydı. Maksadı bulmaz. Ha maktası maktabı olsun. Lekin bu maksatta kımıyken bu adam. Allah'ın razılığını edip kıyan bunlar. Allah kabul kısın. Xudo xolasi yaxshi bo'ladi onajon. Xafa bo'lmang. Bu ham Allohning sinovi. Allohdan tilanglar inshaalloh. Allohdan tilab turasiz onajon. Siqilmang. Xudo xolasi hayot oldinda inshaalloh. Alloh shifo bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli dindoshlar, hurmatli qirg'iz elim, hurmatli aka-uka, opa-singillar. Mana biz Allohning izni bilan mana bugungi manzilimiz Jalobod shahri dachaga chiqdik. Dachaga chiqqan sababimiz shu onajonimiz juda ham betob 3 marta insult bo'lgan, mana shu holatga kelib qolgan onajonimiz mana Odil akamiz turmush o'rtog'i shu kunga dor uje kuchi ham hamda mablag'i ham yetmay qolgan dori-darmonlariga. Çünkü kimi kulu açık olsa, sahih insanlar, atlıkeler, çünkü bir itibarı bulmazdan, bir farı bulmazdan, şu anacanımızda kim yoldan vergisi kese, mablağ taraftan mı, ya başka taraftan mı yoldan vergiler kese, bana bismillah, biz Jalobod şahridamız, Xudo xolasa biz nomerlerde yazıp getemez, Xudo xolasa in bank nomerlerde, telefon nomerlerde müracaat için, kim yoldan vergisi kese, bana dachada, Jalobod shahrida shu onaxonim juda ham betob 3-chi marta insult bo'lishi Odiljon aka qanday bu holatga kelib qolgan shuni aytsangiz. Shahrda boshlandi-da hozir shu. Shahrda. Serios pechen hozir 6 marta biroz oldi. Serios pechen ham. Serios pechen. 6 marta biroz oldi. O'tdi oldirdi, jigarda oldirdi. Oxirida endi kuch yetmay qoldi. Oldim. Alloh shifo bersin aka. Qanchancha yordam ham bo'lyapti. Sizlar sabringlarga. Endi oxiri kuch yetmay qoldi. Bu İnşallah Xudo xolasa yordam beraymi shu bir yordam bo'lsa bir litsenziya oxirgisi. Onajon, onajon yig'lamang. Oylikqa qarab o'tirsiz endi. Hurmatli qo'li ochiq inson aka-ukalar, opa-singillar. Ko'rib turuvchilar sharoitda juda ham og'ir. Bunga chidab o'tirish o'zi qiyin. Bu onajonimizni qaraydigan farzandlari ham mayda ekan, juda ham qiyin ahvolda. Odiljon akam yo produktasiga yetkaza olmayapti, yo dori darmoniga yetkaza olmayapti. Onaxonni tashlab ketsa qaragani odam yo'q. O'zi ishda kunda, o'zi tozalikda ishlar ekan. Akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Sharoit shu. Kim yordam bergisi kelsa, bemalol telefon qilib, men manglar tashlab ketamiz. Sizlarga bergan ehsoninglar albatta onajonimizga yetib boradi Xudo xolasa. Shu kunlarda Xudo xolasa klinikaga yotqizishga harakat qilamiz hammamiz birgalikda. Bizni kuzatib boring, duo qilib turinglar. Allohdan so'raylik. Mana hurmatli dindoshlar, ko'rib turibsizlar, onajonimiz juda ham og'ir holatda. Kimdir yordam bergisi kelsa, biz telefonlar raqamlarimizni qo'yib ketamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilsanglar bo'ladi. Bizning manzilimiz Jalobod shahar. Onajonimizda yashayotgan joyi dachada. Atroflari ochiq. Mana ko'rib turibsizlar, tomlari shifer yopilmagan. Mana bugundan sovuq tushdi, ko'rib turibsizlar. Yomg'ir yog'di. Qirg'izistonda chekka-chekka joylarda qor yog'di. Shunga be'tibor bo'lmanglar iltimos. Onajonimizga yordam beraylik barchamiz. Hammamiz ona tutgan. Befarq bo'lmanglar iltimos. Doğalız. Doğalız. Yaxşı bo'ladi. Allah'tan dilab turamiz. Doğalız.